bismillahi rohmanir rohiym imom nasoiy rahmatullohning suralaridan darsimiz davom etyapti bugun o'n birinchi aprel ikki ming yigirma ikkinchi yil vaqf kitobini boshlagan ekanmiz shundan to'rtinchi bob babu vaqfil masajid masjidlarni vaqf qilish haqida masalan bir yer olib o'sha yerda masjid qurilishi kerak deb vaqf qilasiz keyin hech kim uni buzib boshqa narsa qilishga haqqi yo'q bo'ladi uch ming olti yuz sakkizinchi hadis umar ibn javan bu kishi banu tamimlik bir kishi shu kishidan hadis rivoyat qilinyapti aytadilar roviy husayn ibn abdurahmon aytyapti men o'sha umar ibn javonga aytdim aytingchi ahnaf ibn qo fitnalardan chetlanganda nima bo'lgandi ya'ni aa halim sahobalardan e, sahoba emas sahobalar zamonida yashagan rasulullohni ko'rmagan ko'rgandan keyin ham iymon keltirmagan ekin deyiladi avval aytganmiz aytganmizi u kishi xullas mana na ali roziyallohu fitnalariga aralashmagan ya'ni chetlangan ikki tomondan ham nimaga chetlangan deb so'rayapti shuni sababini shunda umar ibn javon aytyaptiki men ahnafdan eshitganman dedi u kishi aytardi men madinaga bordim <laughs> haj qilib bordim <laughs> shunda biz manzilimizda o'tirgan paytimizda endi ulovlarimizni qo'yayotgandik <laughs> egarlarimizni ulov ustidagi egarlarni yechib dam oldirayotgan bo'lgan hayvonlarni yani. shunda bir keluvchi keldida aytdi odamlar masjidda to'planibdi bir nimadir bo'lyapti qaranglar deganda men chiqib qaradim qarasam odamlar haqiqatdan to'plangan ularni o'rtasida bir guruh kishilar o'tiribdi jamoat urib olgan bir guruh odam o'rtada o'tiribdi ya'ni shu o'tirgan kishiga qarasam ali ibn abu tolib zubayr tolha sad aaqosla ekan shular o'rtada o'tirgan bo'lgan 'gan rhmatulloh keyin men ularni boshida turdim deyapti ya'ni shunda aytildiki mana usmon ibn affon kelyapti deyishdi bu voqea usmon roziyaloh anhuga qarshi qo'zg'olonlar bo'layotganda bo'lgan usmon roziyallohu anhu o'sha qo'zg'olonchilarni yig'ib ularga hammasiga o'zlarini fazillarini tanitib shuni mana ali zubayr tolha orqali isbotlab berganlar shuning uchun kelyapti usmon roziyallohu anhu namoyishchilar bilan muzokaralar qilgan ya'ni ularga tushuntirgan usmon keldilar ustilarida sariq mu'layya bor edi mu'layya izor yoki bir bog'ich yopinchiq ya'ni ee, rita emas de, ya'ni yopinchiq ekan emas deb o'qibman rita ekan ya'ni yopinchiq ustlarida sariq kiyim xullas usmon keldilar shunda men sohibimga aytdim aha o'zni sherigiga aytgan sen shu yerda turib Türk turgin turaylikchi eshitaylik nima uchun keldi bu odam degan usmon aytdilarki shunda kelib bu yerda ali bormi dedi bu yerda zubayr bormi dedi Talha <laughs> ki, khurmadını, khurmadını, bu yerda tola bormi bu yerda sab bormi dedi hammalari ha deyishdi usmon aytdiki men sizlardan olloh nomini so'rayman undan o'zga iloh yo'q bo'lgan olloh nomi bilan bilasizlarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan edilar kim banu pulondan xurmoni quritadigan yerini sotib oladi uni olloh mag'firat qilsin dedilar shunda men sotib oldim o'shani rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga keldim aytdim men mana banu pulonni xurmo quritadigan yerini sotib olib beraman dedim shunda rasululloh aytdilar unda o'sha şey yerni sen bizni masjidimizga qo'sh senga ajr bo'ladi dedilar shu ishni işte, men qilganimni rasululloh menga shu duoni qilganlarini bilasizlarmi deyaptilar yuqoridagi ali tolha zuberlargaa ya'ni saat ular hammalari ha shunday siz qilgansiz shu ishni işte, deyishdi xullas usmon roziyallohu anhu bu yerda hozir o'sha namoyishchilarga o'zlarini fazillarini zikr qilganlar bu maqtanish uchun emas ular u kishini kofirga chiqarayotgan bo'lganda ana shuncha ishlarni qilganman rasululloh menga duo qilganlar deb keyin o'zlarini oqlaganlar ya'ni qisqasi hozir bu hadisdan bizni mavzumizga tegishli qismi ham mana shu joyi nima yerni sotib olib masjidga vaqf qilish usmon roziyallohu anhu banu pulon ya'ni bitta qabila u o'shandan xurma quritadigan yerini sotib olib masjidga vaqf qilganlar xurmo quritaydigan yer degani xurmoni tergandan keyin uni qoqiga aylantirish uchun yoyib qo'yadigan yer kerak bo'lgan katta bir yer ya'ni shuni masjidga qo'shib berganlar qilib endi davom ettiramiz qissani yana sizlardan men olloh haqqi so'rayman undan o'zga iloh yo'q bo'lgan olloh haqqi bilasizlarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgandilar kim bir rumani ya'ni ruma ismli bir quduq bo'lgan shuni sotib oladi uni gunohlarini mag'firat qilsin deganlar shunda men keldimda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdim men shu bir ru'mani sotib oldim rasululloh aytdilarki sen musulmonlarga sug'orish uchun vaqf qilib qo'y shu quduqni dedilar ajri senga dedilar rasululloh shunday deganlar men shunday qilganmiman deyaptilar um odamlar ha deyishdi va yana aytdilar men sizlardan olloh haqqi so'rayman undan o'zga iloh yo'q bo'lgan olloh haqqi so'rayman bilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgandilar kim jayshul usrani ya'ni tabuk g'azotiga ketayotgan armiyani qiyinchilikda qolgan armiyani jihozlaydi qurol yaroq bilan ovqat bilan ollohni mag'firat qilsin degandilar men jihozlab berganman o'shani hatto bir arqonini ham yo'qotmadilar bir yuganini ham yo'qotmadilar ya'ni arqon yuganlarigacha tuyalar berganlarda o'sha to'liq jihozladim demoqchilar yani. shuni kim qilgan dedilar men qilganman yuqorida sahobalar ali tolhau sat ha deyishdi usmon shunda ollohim mashhad ollohim mashhad ollohim mashhad dedilar ollohim o'zing guvoh bo'l ollohim o'zing guvoh bo'l ollohim o'zing guvoh bo'l nimaga u kishi musulmonlarni molini yeydigan odam emas qo'zg'olonchilar shunaqa davo qilganda u kishini agar molini yesalar shuncha ishlarni o'z mollaridan qilarmidilar va shuncha ishlari uchun u kishini kechirmaydimi bu nomatlar shuncha martalab rasululloh u kishini duo qilganlar hop xatolari bor ham gunohlari bor ham deylik shuning uchun endi gunohlaridan xatolaridan ko'z yumib qo'ysa bo'lmaydimi ular ana shu narsalarga o'zing guvoh bo'l bularni noinsofligiga deb duo qilganlarda ya'ni xullas qissasi qisqasi bu qissadan bizga tegishli joyini tushuntirdik faqat bir narsa chala qolib ketdi yuqorida savol bergandiku nima uchun ahnaf ibn ahnafiniqois fitnalarga qo'shilmagan deb ali rozianhu bilan morau o'rtasidagi fitnalarga chunki u kishi mana mana shu usmon roziyallohu anhuni fitnaga tushganlardagi hodisalarni ko'rgan shundan ibrat olib aralashsak yana shunaqa narsaga aralashib qolamiz deb qo'shilmaganlar bu mavzumizga daxli yo'q hozir qissani uch ming olti yuz to'qqizinchi hadis yana o'sha qissa kelyapti mana umar ibn javon ahnaf ibn ahnafinqosdan rivoyat qiladi biz hajga chiqdik madinaga keldik hajni istab ketayotgandik manzilimizda turganimizda egarlarimizni yeyishganimizda bir keluvchi kelib aytdiki odamlar masjidda to'planibdi hamma qo'rqib o'tiribdi dedi biz ketdik shunda qarasak odamlar bir guruh kishilar atrofida masjidda to'planib olgan u kishilar o'rtada turganlar ya'ni ali zubayr toha tohad biz shunday turgandik usmon naffon keldilar ustida sariq yopinchig'i bilan boshini u bilan o'rab olgandilar mana berkinib kelganlar ko'chalardan nimaga chunki inqilob bo'lyapti davlatga qarshi u kishini ko'cha kuyda ushlab olib munofiqlar ko'cha kuyda zarar berishi yani mumkin edi ana shu uchun fitnachilardan bog'iylardan havorijlardan qutulish uchun yuzlarini berkitib yurganlar boshlarini o'rab kelganlar keldilarda ali shu yerdami dedilar toliha shu yerdami zuber shu yerdami sat shu yerdami hammalari ha deyishdi men sizlardan olloh haqqi so'rayman undan o'zga iloh yo'q bo'lgan zot haqqi bilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarini kim banu fulon xurmazorini ya'ni xurmo quritaydigan yerini sotib oladi uni mag'firat qilsin degandilar men uni yigirma mingga sotib olgandim yoki yigirma besh mingga rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib xabar qilgandim rasululloh masjidimizga qo'sh shuni dedilar ajri senga bo'ladi dedilar hammalari sahobalar shunda ha shunday de bo'lgandi deyishdi işte. sizlardan olloh haqqi so'rayman undan o'zga iloh yo'q bo'lgan zot haqqi bilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgandilar kim ruma qudug'ini sotib oladi ollohuni mag'firat qilsin men uni falon falon sumga sotib oldim rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga keldim aytdim rasulullohga ke aytdim falon sumga sotib oldim dedim rasululloh aytdilar musulmonlarga sug'orish uchun vaqf qilib qo'y ajri senga dedilar shunday de bo'lganmi hamma sahobalar ha de olloh haqqi shunday deyishdi işte. yani usmon aytdilar sizlardan undan o'zga ilohiy bo'lgan olloh haqqi so'rayman bilasizlarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hammani yuziga qarab chiqib aytgandilar kim mana bu odamlarni jihozlaydi armiyaga uni mag'firat qilsin ya'ni qiynalgan askarlarni jihozlagan kishini degandilar men jihozladim o'shalarni birontasi arqonsiz ham yugansiz ham qolmadi hattoki shuni kim qilgandi menmi dedilar hamma sahobalar olloh haqqi ha deyishdi işte. shunda usmon ollohim o'zing guvoh bo'l ollohim o'zing guvoh bo'l dedilar uch ming olti yuz o'ninchi hadis bu ham o'sha qissa ekan summanmabin e, sumama ibn hazm aytadi men hovli voqeasiga shohid bo'ldim hovli voqeasi degani usmon roziyallohu anhu hovlisini qamalga olishgan namoyishchilar usmon odamlar oldiga chiqdi olloh haqqi va islom haqqi sizlardan so'rayman bilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga kelganlarida madinada shirin e, suv yo'q edi ichimlikka bir quduq bor edi ruma degan quduqi o'shanda rasululloh aytganlar kim shu ruma qudug'ini sotib oladida unda o'zining paqirini musulmonlarni paqiri bilan teng qiladi o'shanda unga jannatda undanda yaxshisi bor deganlar ya'ni vaqf qilsa o'sha quduqni o'zi ham ichsa musulmonlar ham ichsa ana yani shu o'zini paqirini musulmonlarni paqiri bilan teng qiladi degani shundan chiqadiki inson o'zi ham foydalanishi bilan vaqf qilishi joiz shunaqa shart bilan masalan bir quduqni vaqf qilasiz o'ziundan suv ichaverasiz yoki boshqa narsani o'za foydalanaverasiz shunda men uni o'zimni sulbimni molidan ya'ni o'zimni cho'ntagimdan demoqchilar sotib oldim o'zimni paqirimni unda musulmonlarni paqiri bilan teng qilib vaqf qildimmi dedilar sizlar bo'lsa bugun menga o'sha quduqdan suv ichishni man qilib o'tiribsizlar men hatto dengiz suvidan ichyapman deganlar ya'ni usmon roziyallohu qatl qilish kıs qissasida de o'tgandik siyratlarida namoyishchilar suv bermagan hatto umu mo'minlar suv olib bormoqchi bo'lganda qo'yishmagan usmon roziyallohu anhuga holbuki o'sha quduqni namoyishchilar suvdan ichib o'tirgan quduqni o'zi usmon roziyallohu anhu vaqib qilgan bo'lganlar shunchalik ham nomardlik bo'ladimi qarang rasululloh aytib ketganlar bo'lmasam o'zingning paqiring o'sha quduqda boshqa musulmonlarni paqiri bilan teng deganlar o'zing ham ichishga haqqing bor endi o'zlarini mahrum qilib o'tirishibdi hatto dengiz suvidan ichyapman deganlari sho'r suv ichib o'tirganlar deyilgan u yoqdan bu yoqdan topib kelib rasvo suvlarda ichib o'tirganlar ya'ni uylaridagi quduqdagi suvdan deyishgan u sho'r bo'lgan quduqdagi suv chanqoqni qondirmaydi u odamlar mi, ha olloh -ha haqqi siz vaqf qilgansiz o'sha quduqda deb guvohlik berdi yuqoridagi sahobalaryana yana aytdilar sizlardan men olloh va islom haqqi so'rayman bilasizlarmi men qiynalgan askarlarni o'z molimdan jihozlaganimni ollohim nam deyishdi işte. olloh haqqi siz shunday qilgansiz yana aytdilar olloh va islom nomi bilan sizlardan so'rayman bilasizlarmi masjid ahliga torlik qilib qolgandi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgandilar kim banu furonni yerini sotib oladi masjidga qo'shib beradi yaxshilik bilan unga jannatda undanda yaxshisi bor degandilar bihorin degani shu ekan ya'ni jannatda unda, unga undanda yaxshi yer bor ivodaga men o'z molimdan shuni sotib oldim masjidga qo'shib berdim a sizlar bo'lsa bugun o'sha masjidda meni ikki rakat namoz o'qishimni man qilyapsizlar deganlar o'zim sotib olib vaqib qilgan masjidda sahobalar guvohlik berdi ha siz olloh haqqisiz sotib olgansiz şey, o'sha masjidni deb endi sahobalar man qilmagan uni munofiqlar man qilgan yana aytdilar alloh va islom haqqi sizlardan so'rayman bilasizlarmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sabir tog'i deydilar makkaning sabir degan bir joydagi o'sha tog'ni nomi bu shunda rasululloh bilan abubakr umarlar ham va men ham bordim tog' qimirladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam oyoqlari bilan uni tepdilar aytdilarki ey sabir xotirjam bo'l ustingda faqat payg'ambar va siddiq va ikki shahid bor deganlar ya'ni rasululloh abbakr siddiq va umar usmon ana shunda usmon roziyallohu anhuni shahidliklarini rasululloh bashorat berib ekanlar bundan chiqadiki munofiqlar aytgandek usmon roziyallohu anhuni o'tmishi g'abata bo'lib ketmagan bo'lar bo'larekanmi munofiqlar shunday deganda usmon roziyallohu anhu haqida qanaqangi fazilatli hadislar kelgan bo'lsa ha u eski usmonga kelgan deb hozirgi usmon ayniedi u avval boshqacha edi u qilgan bo'lsa ham rasululloh duolar usmonni avvalgi holatiga qilganlar deyishgan endi o'shalarga savolda mana agar shunday bo'lsa rostdan shahid deb hukm qo'yamidilar rasululloh u kishiga aynigan bo'lsalar kelajakda shahid bo'lgan deganligi dalilki u kishini o'ldirganlar nohaq bo'ladi degani qachon odam shahid bo'ladi nohaq qatl bo'lsa demak kim nohaq o'ldiradi u kishini endi shundan bilinadiki bular o'zi yahudlar bo'lgan bular usmro qatl qilgan odamlar o'zini yolg'ondan musulmon sanagan yahudlar bo'lgan ular va unga tushunmagan musulmonlar aralashib qolgan odamlar ha siz o'sha hadis haqiqatdan siz haqingizda ham aytilgan deb guvohlik berishdi shunda ollohu akbar dedilar usmon roziyallohu anhu menga mana guvohlik berdilar kabaning robbisiga qasam ya'ni meni shahidligimga guvohlik berdinglar deganlar ya'ni haqligimga deganida bu u kishini o'ldiraydeganlar esa nohaqligiga uch ming olti yuz o'n birinchi hadis mana hadislar takrorga o'xshagani bilan hammasida qo'shimcha joyi kelyaptida mana shuning uchun ham doim aytamiz biz bitta hadisni bir yo'lini o'rganib olib men bilaman bu hadisni deyishga shoshilmaslik kerak hamma yo'llarni o'rganib chiqish kerak erinmay har xil qo'shimcha foydali joylari keladi shu ming olti yuz o'n birinchi hadis yana o'sha qissa abu salamat ibn abdurahmondan usmon roziyallohu anhu odamlarga chiqib keldilar ki u kishini qamalga olishgan paytda sizlardan olloh haqqi so'rayman rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana bu hadisni eshitgan kishi bormi tog'ni ustida turgandilar tog' qaltiradi darzaga keldi oyoqlari bilan tepdilarda aytdilar jim tur ustingda faqat payg'ambar bor axir yo siddiq bor yoki ikki shahid bor dedilar men ham o'shalardanmidim dedilar bir kishilar u kishiga shuni guvohlik berdi so'ngra aytdilar sizlardan yana olloh haqqi so'rayman sizlardan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu hadisni aytganlarida guvoh bo'lgan kishi bormi ichinglarida baatul rizvon hodisasida ya'ni xudobe suda keyin avval olinganki sahobalardan usmon roziyallohu anhu qatl qilindi degan gap chiqadi o'shanda rasululloh sahobalardan bayat qilganlar usmon roziyallohu anhu uchun qasos olamiz deb keyin bayat rizvonda usmon o'zlari ishtirok etolmaganlari uchun mana bu ollohning qo'li mana bu usmonning qo'li deb rasululloh usmon roziyallohu anhu nomidan o'zlari bayat berganlar munofiqo bo'lsa usmon roziyallohu anhuni ana shu bilan ayblagan o'zi o'shanda ham usmon bayati rizvonda ishtirok etmagan demak bu yerda bir gap bor bayat rizvonda ishtirok etganlar haqida qur'onda olloh aytyaptirozialloh n o'sha bayatda ishtirok etganlardan olloh rozi bo'ldi deyapti demak usmondan olloh rozi bo'lmagan ekanda shuning uchun ham o'zi bu bayatdan mahrum qilgan uni deyishgan ana shunga javob beryaptilar umroanhu bu yerda hozir ey nodonlar axir rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu usmonni qo'li deb o'zlarini qo'llarini o'zlarini qo'llariga urganlar usmon aytganlarki rasulullohning kulü, qo'li meni qo'limdan yaxshimi deganlar hammani o'zini qo'li bayat bergan bo'lsa olloh undan rozi bo'lgan ekan usmonni nomlaridan rasulullohni qo'llari bayat bersa olloh norozi bo'ladimi qanaqa ahmolik bu olloh mahrum qilgan bo'ladmi u kishini keyin u kishi nima to'p tepi yurganmidilar o'ynab yurganmidila rasulullohni vazifasi bilan makkaga ketgan bo'lganlar shuning uchun ham mahrum bo'lganlar shu o'sha ishtirok etishdan makka ahli ushlab qolgan u kishini qo'yib yubormay mana bu o'sha havorijlarni fe'lida bu yani bu usmon roziyallohu anhuni o'ldirganlarni ichida havorijlar ham bo'lgan ularda shunaqangi fe'l bo'lar ekan din uchun qilayotgan g'amizni dinsizlikka yuyadi yani. qarang usmon roziyallohu anhu 'shu dinni g'amida o'sha yerda ishtirok işte etolmaganlar bda ular shundi dinsizlikka kuygan ha bu o'zi mahrum bo'lgan o'sha şey yerda ham deb keyin aytdilar yani bir kishilar guvohlik berdi usmon roziyalahu anhuga ana shu haqiqatdan rasululloh o'zlarini nomlaridan bayn berganlar mana bu ollohning qo'li mana bu usmonning qo'li deb so'na yana aytdilar usmon usmn olloh haqda sizlardan so'rayman sizlardan bir kishi bormi rasulullohdan eshitgan qiynalgan askarlar kunida kim nafaqa qiladi qabul qilinadigan diken bo'ladi deganlarida yoki kim o'sha qabul qilinadigan bir nafaqa qiladi o'sha askarlarga deganlarida de, men armiyaning yarmini o'z molimdan jihozlab berdimku deganlarida bir kishilar shuni guvohligini berdi so'ngra aytdilarki men yana olloh nomidan so'rayman sizlarni ichinglarda rasulullohdan mana shu hadisni eshitganlar bormi kim masjidga bir uy ziyoda qiladi e, kim masjidga ziyoda qiladi yer jannatda bir uy evaziga degandilar de men molimdan sotib oldim dedilar shunda bir kishilar yana usmon roziyallohu anhuni guvohlik berdilar so'ngra yana aytdilar alloh nomi bilan sizlardan so'rayman bir kishi bormi guvohlik beradigan ruma qudug'ini sotilganda men uni molimdan sotib oldim musofirlarga qilib uni muboh qildim ya'ni vaqf qildim yana bir kishilar turib shunday qilgansiz deb guvohlik berdilar bu hadislarni hammasidan bizga tegishli joyi hozir mana shu vaqf qilgan joylari masjidlarda vaqf qilyaptilar ya'ni uch ming olti yuzi endi qarangda hozir qarang usmon roziyallohu anhuga fitna qilganlar qayerda qoldiyu u kishi masjid naboviyni kengaytirib berib qancha ajrlar olyaptilar hozir millionlagan odam tinimsiz o'sha yerga borib namoz o'qiydi masjid naboviyda hozir balki orzu odamlarga borolmaganiga ham ana shuncha odamlarni ajri hammasi u kishiga ketyapti odamlar shunaqa ekanda o'zicha dinga bir g'am qilyapman deydi mana qarang dinga g'am qilib qanday katta xizmat qilganlar u katta saraqa joriya bu uch ming olti yuz o'n ikkinchi hadis abu abdurahmon as aytadilar usmon roziyallohu anhu hovlilarida qamalga olinganlarida odamlar hovli atrofida jamlandilar odamlarga chiqdilarda deb keyin yuqoridagi hadisni keltirganlar yana o'sha hadis shuning uchun ha keltirib o'tirmabdilar to'liq qissani mana shu shuyerda kitobu vaqf tugadi alhamdulillah kichkina kitob ekan endi vaqfni ahkomlari ko'p aslida masalan vaqf qilingan narsani yaroqsiz bo'lib qolsa sotsa bo'ladimi yo'qmi biz aytdik sotib bo'lmaydi dedik faqat agar vaqf qilingan narsa vaqfdan maqsadga yaroqsiz bo'lib qolsa agar birinchi imkon bo'lsa uni yaroqli qilib yangilash kerak yangilashga imkoni bo'lmasa keyin uni sotib o'rniga boshqa narsa olib vaqf qilish kerak masalan bir odam masjidga deb bir konditsioner vaqf qildi buzilib qoldi eskirib qoldi yoki kichkina yani shunda nima qilamiz buni uh, o'xshatib agarda yana ishlatish imkoni bo'lsa ishlatamiz agar e, uni bunday qilish imkoni bo'lmasa sotib o'rniga yana pullar qo'shib yangisini olib kelamiz xullas o'sha vaqf qilingan narsani sotilishini sharti shu ya'ni u yanada o'sha vaqfga ishlatilishi kerak undan kelgan pul boshqa narsaga emas va imkoni bo'lsa o'sha odam maqsad qilgan vaqfga ishlatish kerak yana uni masjidmi masjid talabalarmi talabalar va hokazo va bundan boshqa yana ko'p ahkomlar bo'ladi vaqfni endi hozir biz hadis kitob o'qiyapmiz fi emas shuning uchun ham tafsilotiga ko'p kirishilmadi o'ttizinchi kitob bismillahir rohmanir rohim kitobul vasoya vasiyatlar haqida kitob ya'ni kishi o'limidan avval birovga vasiyat qilib qoldirib ketishga tegishli ahkomlar bu meros emas bu meros keyin keladi meros boshqa vasiyat boshqa buni alohida ajratib olish kerakda bu yerda keltiradimi yo'qmi merosni bilmadim meros u qur'onda belgilangan huquqlar ma'lum to'rtdan bir uchdan bir ikkidan bir vasiyat bo'lsa kishi o'shandan tashqari begona bir odamga ma'lum miqdorda bir pulni vasiyat qilib ketadi yoki biror narsani shu qancha joiz qanaqa bo'lishi kerak birinchi bob vasiyatni kechiktirish makruhligi ya'ni siz bir vasiyat qilish niyatingiz bormi o'lishingizni kutib o'tirmang bugundan o'zi yozib qo'ying chunki o'lim sizdan so'rab kelmaydi o'shani yozib qo'ymasangiz ertaga vasiyat qilinadigan odamga aytib qo'ygan bo'lsangiz kelib davo qiladi farzandlariz bo'lsa bermaymiz s biz seni tanimaymiz deydi qani hujjating deydi o'rtada quruqqa zoyi bo'ladi o'sha odamni huquqi va sizni ham quruq ajiz qolib ketadi ajrsiz bo'lib qolib ketasiz ya'ni chunki egasi ketmadi haq o'shanda siz yozib qo'ygan bo'lsangiz narsa egasiga ketadi yozuvingiz bilan uch ming olti yuz o'n uchinchi hadis abu hurr roziyalohu anhudan bir odam nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib aytdi ya rasululloh sadaqaning eng ajr buyugi qaysi rasululloh aytdilar sen sog'lom holingda qizg'anib turgan holingda faqirlikdan qo'rqib boyib ketishni yoki qolishni umid qilib turgan holatingda sadaqa qilishing kechiktirmasliging qachon halqumingga ruhing borganda palonchaga paloncha palonchaga paloncha demasliging dedilar ya'ni eng afzal sadaqa o'limdan avval ertaga hali yashayman deb o'ylab turganingizda sohihsiz sog'lomsiz kasalmassiz bir balo kelgani yo'q ya'ni ana shunda qilingan sadaqa chunki inson kasalligida sadaqa qilsa nimaga sadaqa qiladi bu sadaqasi olloh uchun degan taqdirda ham ortidan bitta maqsad bo'ladi uni masalan shu shifo topib ketay ey olloh deydi shu sadaqani evaziga evaz bor ko'ryapsizmi yoki o'lib qolishdan qo'rqadi shu kasali bilanda o'lsa baribir qolib ketadi deb endi kerak emasda unga shuning uchun sadaqa qiladi sog'lomlikdachi sog'lomligida odam o'zi qizg'anchilik tutib turgan bo'ladi o'zimga ham kerak hali ertaga indingga indingga deb faqirlikdan qo'rqadi bersam kamayib qoladi deydi qolishga umidi bor hali ana shunda qilingan sadaqa muhlat bermasdan ya'ni kechiktirmasdan deyaptilar <laughs> to o'sha ruhing halqumingga borguncha kechiktirib yurmasdan qilgan sadaqang ha unga borgandan keyin ya'ni ruhing halqumingga borgandan keyin palonchaga paloncha deysan o'zi u palonchaga bul, bo'lib bo'lgan bo'ladi ya'ni siz o'limga holatingizga borganingizdan keyin mol o'zi sizni molingiz emas endi merosxo'rlarizni moli sizga paloncha paloncha deb taqsimlashga huquq yo'q endi olloh o'zi palonchaga deb belgilab bergan o'zi siz unda vasiyat qilganinizda ham ijro qilinmaydi endi bor molim palonchiga deb ketganingizda ham yo'q shariatda o'zi qonuni bor merosni o'shanga ko'ra taqsimlanadi o'shanga bormay turib qiling demak vasiyat qilmoqchi bo'lsangiz keyin yana bir shart bor vasiyat merosxurlarga qilinmaydi masalan xotiningizga vasiyat qilishga haqqingiz yo'q xotin erga chunki bularga shariat belgilab qo'ygan meros bor o'zi farzandlaringizga vasiyat qilishga haqqingiz yo'q o'g'ilga ham qizga ham ularga ham chunki shariat belgilagan meros bor o'zi ota onangizga vasiyat qilishga haqqingiz yo'q ularga ham shariat belgilagan meros bor kimga qilaman unda desangiz begonalarga qilinadi yoki qarindosh bo'lsa ham meros olinmaydigan qarindoshlarga qilinadi amakilar masalan boshqalar shunga o'xshagan qarindoshlar begonalar yoki o'shanda ham miqdori bor begonalarga vasiyat qilish butun molingizni uchdan bir qismidan oshmasligi kerak chunki qolgan uchdan ikki qismi merosxo'rlarni haqqi bor unda degani ana shu u o'limingdan avval palonchaga deysan u palonchaga bu bo'lgan bo'ladi o'zi nima degani bu u birinchi palonchadan murod boshqa ikkinchi palonchadan boshqa murod bor hozir bu yerda de. palonchaga deganda bu yerda hozir begonagada u vasiyat qilyapti palonchaga bo'lgan bo'ladi o'zi moling deganda merosxo'r buyerda nazarda tuligan ikkinchi palonchada ya'ni merosxo'rga o'tib bo'lgan bo'ladi moling seni puling emas endi u uch ming olti yuz o'n to'rtinchi hadis abdulloh aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar malihi qaysilaringni merosxo'rining moli unga o'zining molidan suyukli ya'ni masalan sizga o'zizni puliz suyukliroqmi bolangiz xotinizni puli suyukliroqmi merosxo'rlar haqiqatga tik qarab javob bersa inson hamma o'zi aytadiki hammaga o'zini puli suyuklida masalan bolangizni puli bolangizni pulida endi u baribir sizni o'zizga o'zinizni pul suyukli xotiningizni puli bo'lsa xotiningizni puli sizni o'zigizga ham o'zingizni puligiz mahbubroq shuning uchun ham sahobalar hammasi tan olib aytyaptiki ya rasululloh bizdan kim bo'lsin hammasiga o'zining moli merosxo'rini molidan suyuklida deyaptilar hamma yani o'zini pulini yaxshi ko'radi albatta merosxo'rni puli unga nima foydasi bor endi rasululloh bu savolni nimaga beryaptilar savol berishlaridan maqsad unday bo'lsa molinglar merosxo'rni moliga aylanishdan avval sadaqa qilinglar degani chunki o'shanda o'zinglarga qoladi molinglar u yoqqa olib ketasizlar aks holda molinglar kimga qoladi ertaga o'lib qolsanglar merosxo'rlaringga qoladi sen aytdingku merosxo'ringni molidan ko'ra o'zimni molim menga suyukli deb o'zingni moling suyukli bo'lsa ertaga tap tapputib o'lib qolib moling merosxo'rni moliga aylanishdan avval o'zingni molingni bugun oxiratga jo'natib yubor sadaqa qil buni shuning uchun ham aytyaptilarki bilinglarki sizlardan kim bo'lsin ularning har biriga merosxo'rining moli unga o'zining molidan suyuklik chunki moling seni taqdim qilgan narsang merosxo'ringning moli bo'lsa sen ortingdan qolayotgan narsang qoldirayotgan moling dedilar yani nima degani bu teskari bo'lib qoldi yuiiga sahobalar hammasi aytyaptiki hammamizni o'zimizni molimiz merosxo'rimizni molidan bizga mahbub rasululloh aytyaptilar aksi hammanglarga merosxo'rining moli o'zining molidan suyuklik bu yuqoridagi gapga teskari emas qilayotgan felinlar shuni taqozo qiladi degani merosxo'rilarni moli sizlarga o'zinglarni molinglardan suyuklik bo'lib qolganligini ko'rsatyapti sizlarni felinglar nimaga chunki hamma shu bolam yesin bolam qilsin deb turadimi neki qilsam bolam qilsa bolam shuni qilayapman deb sadaqa qilmaganda ham odam bolamni deb qiladimi shu ishini qizg'anchiqligini au o'lsang bolangga qolib ketadi sen oxiratingga olib ketolmaysan u pullarni demak seni bu fe'ling taqozo qilyaptiki senga o'zingni moling o'zingga qolishidan ko'ra moling bolangga qolishi suyukliroq ekan shuning uchun bolam bolam, bolam deb shunga qoldirib ketyapsan agar yuqoridagi gaping haq bo'lsa o'zingni moling o'zingga suyukli bo'lsa bolam bolam deb ortingdan qoldirishdan oldingga o'tqazishga g'am qilarding oxiratga o'tqazishga ya'ni chunki mana shuni aytyaptilar seni moling u oxiratga taqdim qilgan narsang merosxo'ringning moli bo'lsa qoldirib ketgan narsang yana qiziqda o'zi rostdan ham siz ana shuncha molinizni bir umrlik molizni bolami deb odamlarga qarasangiz o'zi yoshi bo'lar ekanda endi hamma yoshdi o'zini g'ami bo'lar ekan odam mana qirqdan o'tgandan keyin yangi g'am kiradi odamga u nima bola chaqani uyli joyli qilish ularni bir ish bilan ta'minlab qo'yish xotin olib berib uy joy qilib ularga bir tirikchilik ro'zg'orini yo'lga qo'yib qo'yish hop endi inson bolasi uchun shu narsaga qayg'uradi haqiqatdan bu inkor ham qilinmaydi lekin ana shuni bilingki u bolangizga naf sizga bir tinlik foydasi yo'q buni qilmang degani emas bu agar shuni uchun agar sadaqadan qizg'ansangiz deyapmiz ya'ni rasululloh aytayotgan narsa shu sizni molingiz emas bu bolangizga qolib ketadi ertaga qiyomatda bolangiz shuig uchun sizga rahmat aytmaydi ha endi bolaga ham ajrku desangiz begonaga gunohmi bolaga ajr bo'lsa begonaga ham ajrku shuning uchun ham bu yerda bu ajr degan narsani haig bolaga bo'lgan shafqatga aralashtirmaslik kerak u inson o'zini tuyg'ularini aniqlab olib gapirish kerak ko'pincha odamlar bu yerda ajr degan narsa uchun emas bolaga bo'lgan shafqatidan shunday qiladi shuni bilingki deyapman siz bolangizga shafqat qilasiz lekin ertaga qiyomatda bolangiz sizga shafqat qilmaydi otam menga shu bir umrlik molini qoldirib ketgan meni uy joyli qilib ketgan moshinalarini uylarini qoldirib ketgan menga demaydi shuning uchun endi men ham bir savoblarimnin beray demaydi hech qachon shuning uchun ham aytyaptilar u merosxo'ringning moli qoldirib ketsang orqangda seni moling emas endi u agar seni moling o'zingni moling bo'lishini istasang u yoqqa jo'nat uni deyaptiar qil ya'ni endi odamni bu yerda har xil shubhalar baribir qiynaveradi axir nima qiladi keyin mendan keyin ular deydi siz dadangizdan keyin nima qiluvdiz hammaga ham bilamizki dadasi hayotini yaratib bermagan imkoniyatlarini xuddi shunday siz ham bolangizga yaratib bermaysiz imkoniyatni o'zini taqdiri bor uni umar ibn abduaz gapi shu bo'ladi solihin solihin alloh solih bo'lsa olloh o'zi tavallul qiladi degan toliq posiq bo'lsa nima qilaman men posiqqa yordam berib ket deganlar uch ming olti yuz o'n beshinchi hadis mutarrif otalaridan rivoyat qiladilar nabiy sollallohu alayhi vassallam aytdilar oyatini o'qidilar takofur ya'ni kimuzarlik sizlarni halok qildi to qabrlarni ziyorat qilguninglarga qadar tafsirini ikki xil tafsiri bor o'tganmiz takasur surasini tafsirida ya'ni to o'lguncha shu kimuzarlik qildinglar to qabrlarni ziyorat qilgunga qadar degani shu to o'lgunga qadar shu kimuzarlik qildinglar ana shu narsa sizlarni halok qildi ikkinchi ma'nosi hatto qabrlarni ziyorat qilishda ham kimuzarlik qildinglar ya'ni, yani riyokorlik qilib bittasi otasiga g'isht quysa unisi marmar quyadi uniia qo'yadi uis maqbara quradi otasini qabrini ustiga farzandlarimdan yodgorlik deb qo'yadi dadasiga qabriga xullas shunaqa ikkinchi tafsir ham bor shunda aytdilarki odam bolasi molim molim deydi s takassurni sharhlab beryaptilar rasululloh mana takasur nima ana shu ko'paytiraversam deydi molim molim deb holbuki senga molingdan nima qoladi o'zi yeb tugatganing kiyib chirtganing yoki sadaqa qilib o'tqazganing deganlar ya'ni odamzodga molidan yo dunyoda manfaat olgan narsasi yo oxiratda manfaat olgan narsasi bor to'g'rimi ho'p dunyoda molimizdan manfaat olishimiz uchun milliardlab mol mol kerakmi masalan qarang men hozir e, qornim to'q alhamdulillah bozorga boraman ichimlik olib ichaman yalang'och emasman alhamdulillah kiyim kiyaman o'zi moldan maqsad emasmi pul nimaga kerak o'zi odamga ana shu uchun kerakku to'g'rimi unda shirin narsani yeb maza qilsak shirin ichimlikni ichib maza qilsak yaxshigina kiyimni kiyib mazza qilsak bo'ldi demak millioner odam dunyoda molidan olayotgan manfaatni men ham ololyapmanmikan bo'ldi nima keragi unda millioner bo'lib u nima qilsa men ham qilyapman ekan shuni mana mol undan maqsad shuda o'zi deyaptilar dunyodagi maqsad yeyish chiritish kiyib chiritish bo'ldi shu ho'p ikkinchisi nima edi endi ikkinchisi yo oxiratga manfaat uchun ishlatamiz işte, molni bu nima bo'ladi sadaqa qilib narigi dunyoga o'tqazish bilan bo'ladi endi mana bu qizg'anchiq millionerlarga qarasangiz birinchisida mana yeydi ichadi kiyadida ikkinchisini qilmaydi milliard milliard pullar keyin birodarga qolib ketadi u kishi borib <laughs> keyin uni hisobini beradi nimaga kerak ana shu deyilyaptida demak pul top uni agar <laughs> topsang oxiratga o'tkaz oxiratga o'tkazmaysanmi undan ko'ra topma nima qilasan chungi birovga qolib ketadi baribir oxiratga o'tkazmasang agar yeyman ichaman desang uncha mol shart emaski ichish uchun yetadiku ozroq ham mana shu hadisdan maqsad demak ikkita yo'l bor <laughs> ekanda oldimizda uchinchisi bo'lishi mumkin emas pul topib oxiratga o'tkazish yoki topmay oddiy yashash uchinchisi bo'lmang uki topadida oxiratga o'tkazmaydi agar uchinchisi bo'lsangiz birovga tashlab ketasiz hamma qiynalib topgan pullaringizni uch ming olti yuz o'n oltinchi hadis abu habiba at toiy aytadilar <laughs> bir kishi olloh yo'lida bir dinorlarni vasiyat qilib ketdi keyin abu dardi roziyallohu anhudan so'ralindi vasiyat haqida bu kishi aytdilar nabiy sollallohu alayhi vassallamdan aytganlar o'layotgan chog'ida qullar ozod qilib sadaqa qiladigan kishining misoli to'ygandan keyin hadya qiladigan odamning misolidir degan hadisni aytib berdi abu abua demak ana odam o'layotganda tillalarini sadaqa qilib ketgan ekanda ana shuni qoralayaptilar o'layotganda hamma ham qiladida endi kerak emasda unga e'tirof qilish kerak uni buni misoli o'layotganni qilgan odamni yeb yeb to'yib qolgandan o'zi kerak emas bo'lib qolgandan keyin endi birovga berdeyotgan odamga o'xshaydi deyapti ajr qachon bilinadi odamda saxovat qachon ko'rinadi achib qolganda bergandami yo'q u o'zi ehtiyoj bo'lib turganda berganda ko'rinadi to'ygandan keyin olib chiqib berayotgan odam achib qolmasin deb berayotgan odamda u unaqa odamni baxil deyiladi chunki o'zini ehtiyoji q bo'lgani uchungina beryapti endi maqsad mana sadaqalar vasiyatlar bo'lsa ertaroq qilish kerakligi ya'ni uch ming olti yuz o'n yettinchi hadis umar roziyallohu anhudan ibn umardan ekan ibn umar roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilar br voyati shuui bo'lib kelgana bu yerda deyilyapti deyalyapti anikkirasi ham bor ekan biror musulmon kishini vasiyat qilgulik narsasi bo'lsa ikki kecha yotishi halol emas illoki vasiyati oldida yozilgan turishi kerak yusofiy degan lafz bo'yicha shunaqa yib degan lafz ham bor dedik unda vasiyat qilmoqchi bo'lsa degani bu yerda vasiyat qilgulik narsasi bo'lsa deyilyapti ikkalasi ham bor xullas vasiyat qilgulik bir narsangiz bo'lsa ikki kun o'tmay vasiyatiniz yozilgan turishi kerak ekan bu ham maqsad o'lib qolmang armon qolib ketadi keyin yoki vasiyat qilinadigan odamga aytib qo'ygan bo'lsangiz shu narsani yozmagan bo'lsangiz u odam talab qo'yganda sizni merosxo'rlaringiz bermay janjal bo'ladi ana shu narsalar oldini olinishi uchun albatta ikki kun o'tmasdan vasiyatingizni yozib qo'ygan bo'lishi kerak bundan chiqmaydi har bitta odam vasiyat qilib yurishi kerak ekan degan gap vasiyat qilaman deganlar bo'lsa deyilyapti ikki kun o'tmay yozing vasiyatzni uch ming olti yuz o'n sakkizinchi hadis bu hamroziu rasululloh sallallohu alayhivasallam aytdi o'sha hadis bu ham musulmon kishi vasiyat qiluylik narsasi bo'lsa ikki kun o'tmasdan ikki tun o'tmasdan vasiyatni oldida yozilgan turishi kerak uch ming olti yuz o'n to'qqizinchi hadis imardan o'sha hadis ham bu ham uch ming olti yuz yigirmanchi hadis naiy alayhi vasalam aytdilar musulmon kishiga uch kecha o'tmasdan yani endi uch kecha bo'ldi mana uch kecha o'tmasdan vasiyati oldida hozir bo'lsin abuoh aytdilarki shundan beri men rasulullohdan mana shu hadisni eshitganimdan beri aytganlaridan keyin albatta menga oldimda vasiyatim yozilgan turadi deganlar ya'ni bir kun o'tmasdan uch kun o'tmasdan deganlari uchunda an doim vasiyatlarini o'shandan beri yozib yurar ekanlar buni ichiga birovga vasiyat qoldirib ketishgina emas o'zizni qarzlaringiz boshqa narsalaringizni yozib ketish ham shunga kiradi odamlar hozir birodan qarz oladida yuraveradi ha bilamanku ha, ha, u ham biladiku deydi ertaga o'lib qolsangiz bolalaringizni oldiga kelsa u odam bolalaringiz men bilmayman deb tursa nima qilasiz keyin gorizda sizga kim uni to'laydi ana shu uchun ham faqat u pulingizni birovga qoldirib ketish emas o'zizni ham zimmangizda qandaydir burchlar qarzlar boshqalar bo'lsa shuni ham yozib qo'yishingiz kerak uch ming olti yuz yigirma birinchi hadis so abdullah otalari abnumardan u ham shu uqoridagi hadis rasululloh sallu alayhi sallam aytilar musulmon kishiga vasiyat qilinadigan narsasi bo'lsa uch kecha tunashligi halol emas illoki vasiyati oldia yozilgan turishi kerak deganlar keyingi bob ikkinchi bob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimani vasiyat qilganlari haqida ekan uch ming olti yuz yigirma ikkinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam